Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 30 yanvar 2024 yil. Navbatdagi reyslarimiz Toshkentdan Rossiyaning barcha katta shaharlariga chiqmoqda. Mana bugungi reysimiz hozir chiqmoqda. Mana odamlar asta-sekin kelishapti. Toshkentda mana Abu Sahi qarshi stansiyadan yuradi. Mana. Nomerini ham ko'rsatib o'tamiz. Qozoq nomerida emas, O'zbekiston nomerida Uzarta Trans kompaniyaning mana yangi avtobuslari mana. Last avtobuslari. Hozir mana ichki holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Tak. Mana hamma joyini sanab chiqdik. Bu joylari ham bor ekan. Mana. Yo'llari ham bo'sh, bo'sh. Bu orqalariga ham bo'sh yo'llari bor. Bu avtobusga kim 2-chi, 3-chi marta ketyapti? Siz necha marta ketdingiz aka? Shu avtobusga. 2-3 marta ketdingizmi? Yaxshi ekanmi qulayliklari? Sharoitlari juda zo'rmi? Bugungi chiqishlarni aytib o'ring, ana uchun. 30 yanvar, 2024 yil. Rahmat. Sizlar ham birinchi marta emas, ancha bor kelasizlar uchun. Yaxshi, narxi qanday? Qissa bormi? Qimmat emasmi? Agar bo'lsa, agar bironta pretensiyalaringiz bo'lsa, aytinglar videoga. Hamma zakonimi? Mayli, yaxshi yetib olinglar. Ana polnisi ko'rsatdim. Hozir yana bir ikkita kelmagan odamlar bor. O'shalarni ham mindiramiz, nasib bo'lsa chiqarib yuboramiz. Mana issiq suvlar bor, tualeti bor. Hammasi joy-joyda ishlaydi. O'shanga keldi. Muammo yo'q. Qachon o'tib ketaylik? Bor bor. Bundan keyin shunaqa bo'ladi. Mana radio teleskini eshitamiz. Mana polni salon ko'rsatib qo'yamiz. Tashqi tomonni ham ko'rsatib qo'yaman. Kim ketmoqchi bo'lsa mana ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilib yuboramiz o'rtoqlar. Uzavta Trans mana avtobuslari hozir. Tomonni ham ko'rsatamiz mana. Chatga avtobuslar. Hech qanaqa aldov yo'q. Telefon qilib joy bron qilib yuboramiz o'rtoqlar. Bugungi reysimiz mana yo'lga chiqib ketmoqda. Xudo xohlasa mana Uzavta Trans kompaniyasining reyslari chiqib ketdi. Yaxshi e'tiborlisi mana Rossiyaga ketdi mana.